О чем говорю, у тебя будет лучшее завтра. Это не ново для нас, нищета на равных встречает с ярким нарядом. Добежать бы до финала, осталось так мало. Да чувствую, падаю. Мне не нужна поддержка, я и сам вывезу весь движ, фарт, удача, хапка, без разницы, что ты мне говоришь. Не надо тесных отношений, прямота без движений, ненависть или петля на шее, все. Nima ekan bu, Humoyun, o'zingcha regulyatorlari bilan ushlab olibsan? Haligi bu komplekt apparatura olib qoldim. Odamlar 120 dollar, 130 dollarga Xitoy bellarni yig'dirib yurishibdi. Men sizlarga mana shu komplektni 150 dollarga qilib beraman. Bu holatida, lekin holatni ko'rsanglar bo'ladi, ideal. Xo'p, Momo brendidan 350 nominalli 12 dyumli subwooferimiz, unga mos 1.8 AMP dan masseri yashiklarni ham ko'rsanglar bo'ladi. Oddiy 15 dollarlik yashik emas, turbo фазоинвертор bo'ladi. Ichkari tashqari раскрыв qilingan, ancha расчетка qilib yasalgan. Kimga qiziq bo'lsa, narxini 150 dollar qilib beramiz. Holatlari naq bo'lib turibdi, akalar. Qo'yish kerak, eshitish kerak. Pastki nomerlar aloqaga chiqasizlar.